Ey, ehtiyot bo'lmaysanmi, onasi? Adasi, man chiroylimanmi? Yo'q. Mani yaxshi ko'rasizmi? Yo'q. Yaxshi ko'rmayman. Doim birga bo'lishimizni xohlaysizmi? Yo'q. Ketsam yig'laysizmi? Yig'lamayman. Bilmez idim dert verer derdimin dermanları. Gün Hey. gelir peşman olar. Man seni yaxshi ko'rmayman, lekin sevaman. Dünya tahtinde San chiroyli emassan, lekin betakrorsan. Birga bo'lishimizni xohlamayman, lekin birga bo'lishimiz uchun doim harakat qilaman. San ketsang yig'lamayman, lekin tamom bo'laman, onasi. Hech zamonda juft halolisiz yasha oladimi odam?